Assalomu alaykum, o'zbek xalqi. Bugun sizga O'zbekistonning poytaxti Toshkentdan salom yo'llab turibman. Bu yerda mehmon bo'lganimdan juda ham mamnunman. Barchangizga meni taklif etganingiz uchun tashakkur deyman. Bu mening ilk bor O'zbekistonga kelishim. Ushbu uchrashuvga esa o'zbek xalqi bilan Ozarbayjon xalqi o'rtasida ko'prik yaratgan O'zing kel nomli kitobim vasila bo'ldi. Kitobning tarjimoni Shermurod Subxon. Adabiyot va san'at millatlar orasidagi eng go'zal ko'prik, rishtadir. Bugun shuning uchun ham shodmanki, men ham ushbu ko'prikka bir tosh qo'yish baxtiga muyassar bo'ldim. Aminmanki, bu toshlar ustiga yana yangi toshlar qo'ya bilaman. Yana shundan xursandmanki, o'zbek xalqi yoshlari mendan 30 yilga oldinda uchrashuvda o'zbek yoshlaridan biri shunday dedi: "Sizning kitobingiz meni tamom o'zgartirdi. Uning ta'sirida men butkul boshqa bir hayotga qadam qo'ydim." Yozuvchining, adabiyot odamining istagi nima bo'lishi mumkin? Yoshlarimiz to'g'ri tarbiya topsinlar. Yoshlarimiz o'zlarini kashf etsinlar, o'zlarini topsinlar. Men Ozarbayjon xalqining buyuk faylasufi Osif otaning 80 dan ortiq hikmatga yo'g'rilgan falsafiy kitoblarini mutolaa qilib, uning natijasi o'laroq u kuchli falsafaning mohiyatidan kelib chiqqan holda ushbu kitobni yozdim va bu kitob katta bir auditoriyada yoshlarga taqdim etildi. Shuningdek, O'zbekiston bilan bog'liq taassurotlarimni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. O'zbekiston bizga yot, begona yurt emas, yiroq emas, uzoq emas, yaqindir. Dinimiz bir, an'analarimiz o'xshash, tilimiz juda yaqin. O'zbek xalqi Ozarbayjon xalqi bilan asrlar bo'yi do'st bo'lib kelishgan. Do'st bo'lishga birinchi sabab til, din hamda ma'naviyat bo'lsa, ikkinchi sabab iqtisodiy yo'llarimizning bir chiziqdan o'tishidir. Ya'ni buyuk ipak yo'li bizni iqtisodiy jihatdan bog'lab turgan go'zal rishta bo'lgan. Bu yo'l qaysi davlatlardan, hududlardan o'tgan bo'lsa, o'sha yurtlarni buyuk va go'zal do'stlik, qardoshlik rishtasi bilan bog'lagan. Ya'ni men bugun oldin umuman aloqa o'rnatilmagan begona bir o'lkaga kelganim yo'q. Ulkan do'stlik munosabati o'rnatilgan bir yurtga kelib turibman. Bu esa men uchun ham o'ta sharaf, ham o'ta mas'uliyatli bir safardir. Men bu fursatni nihoyatda g'animat bilib, o'rtaga manfaatli hamda ma'naviyatga hissa qo'shuvchi go'zal xizmatni taqdim etishim kerakligini his etib turibman. Men o'zbek adabiyotining muxlisiman. Aytishim mumkinki, Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar romanini o'qish mening hayotimda juda ulkan bir burilish yasadi. Asarni o'qirkan shunchalar ta'sirlandimki, uni o'z olamimda sahnalashtirdim. Roman dunyosida yashadim va uzoq muddat o'zimni o'zbek hayotida ko'rdim. Otalarimiz yuz gapirmoqdan, yuz o'qimoqdan, yuz eshitmoqdan bir bor ko'rgan afzal deyishgan. Ko'rmoq udirki, sen o'sha ko'rgan narsangni yurakdan his qilasan. Men O'zbekistonni his etishni boshladim. Yana bir uchrashuv, kitob taqdimoti Ozarbayjon madaniyat markazida bo'ldi. Bugun esa Muslimat.uz sayti mehmoniman. Sizga eng avvalo ushbu go'zal ro'molni menga hadya qilganingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Ro'mol juda yarashganiga aminman. Ilk marta ro'molli holatda intervyu bermoqdaman. Bu esa men uchun go'zal va betakror holdir. Ro'mol ayolga salobat, layoqat hamda go'zallik bag'ishlaydi. Ro'mol bizning Ozarbayjon millatida juda uzoq davrlardan beri qadrli bosh kiyim hisoblanadi. Bilasizki, bizning millatimiz ayol-qizlari ham ipak ro'mollarda yuradilar. Bu madaniyatni esa dunyo biladi. Buning uchun sizga yana bir bor tashakkur deyman. Bilamizki, sizning sayt
ayol qizlarga ilm o'rgatadi. Ularning ilm egallashlari hamda ma'naviy ma'rifiy jihatdan kamolatga yetishishlari uchun fidoiylik bilan faoliyat olib boradi. Men bundan nihoyatda mamnunman. Osif otaning so'zlari bilan aytadigan bo'lsak, ayol qizlik, onalik, momolik, buvilik, xullas, oqila ayollikni o'zida jamlagan bir borliqdir. Ayolning o'zi bir olamdir. Biz bu dunyoga o'z so'zimizni ayta olishimiz kerak. Ayol jamiyatning eng nozik nuqtasidir. Har bir erkak o'z xonadonida ishonchli, ziyoli bir ayolni ko'rishni orzu qiladi, istaydi. Farzandlariga go'zal tarbiya beruvchi bir onani. Buning uchun esa millatning bugungi dunyo yetuk bo'lmagan, ilmsiz, ma'naviyatdan mahrum insonlarni yutib yuboradi. Aslida dunyo xuddi 7 boshli ajdaho hukmidadir. U seni ko'z yumib ochgunchalik lahzada yutib yuboradi. Men o'zbek millati yutilishini aslo istamasdim. Yetuk madaniyatga ega bo'lgan bir xalq yutilmasligi kerak. Aksincha yutmog'i lozim. Yutishi kerak deganimda, albatta, ramziy ma'noda aytayapman. Jismoniy jihatdan nazarda tutmayapman, balki ma'naviy, majoziy jihatdan olib qarayapman. Yutishi kerak shu ma'nodaki, u hamma narsaga noil bo'lishi kerak. O'zbek ayollarining yelkasiga og'ir yuk yuklanadi. Siz uy ichida turib, shunday bir dunyo yetishtirasizki, va yetishtirgan dunyoyingizni katta dunyoga, olamga taqdim etasiz. Sizning taqdimotingiz, onaligingiz o'z farzandlaringizda ko'rinajak. Yana shuni ham aytishim kerakki, men ushbu safarim orqali g'ayrat shijoatli juda ko'p o'zbek ayollari bilan tanishishga noil bo'ldim. Ular bilan juda yaqin do'stona muloqotlarda bo'ldim. Ularning hatto sonlarini ham sanab adog'iga yeta olmayman. Chunki juda ko'p o'zbek xonadonlarida mehmon bo'ldim. Uchrashuv, taqdimotlarga taklif etildim. Kitob eng go'zal unsiyat vositasidir. Osif otaning so'zlari bilan aytsak, kitob idrok izhoridir. Men idrokim mahsulini sizga tortiq etdim. Siz ham o'z o'rnida menga o'z fikrlaringizni bildirdingiz. Bu esa meni benihoyat sevintiradigan holdir. Ushbu suhbatim sizga ozgina ma'naviy manfaat bera olishiga aminman. Ammo ishontirib aytamanki, siz menda juda ulkan ta'sirot qoldirdingiz. Va yana bir narsani aytmasdan o'tolmayman. O'zbek nonini juda yoqtirib qoldim. O'zbek nonini men har doim o'z dasturxonimda ko'rishni istayman. Bu nonni o'zim bilan olib ketib, shunga o'xshagan nonni pishirib, dasturxonimga qo'ya olmas ekanman. U holda men O'zbekistonga takror kelaveraman. Shu nonning mazasi meni tortayveradi. Diqqatingiz uchun rahmat.